Assalomu alaykum barchaga, akalar. Mana bugungi kunda ham boshlab oldik. Xudo xohlasa, zakazniy tarozlarimiz tayyor bo'lyapti. Mana bu holatda 16 metrli tarozi yana boshladik. Xudo xohlasa, ularni olib borib, undan jarayonlarini ko'rsatib boramiz. Bag'da, akalar, 8 metrli tarozimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, buni ham o'rab olib borib, undan jarayonlarini ko'rsatamiz. Tarozlarimiz, akalar, shunaqa karkasli bo'lib to'qiladi. Xo'sh, toza duxtavrlardan, Eron duxtavrlaridan. Ustiga 8 yil disk qo'yiladi, akalar. Sifatiga 5 yil javob garantiya beriladi. Xudo xohlasa, undan ko'pga chidaydi. Tarozida o'ziga 5 yil garantiya. Bag'da, akalar, mol tarozilarimiz. Kimda kim kerak bo'lsa, bag'da tegliklar, 5 решётка mol tarozilarimiz, qo'y tarozilarimiz. Bu mol tarozimizni standart решётка li varianti. 2 tonnagacha ko'taradi. 1 metrga 2 metr. Bag'da qo'y tarozilarimiz 70 ga 1,20, balandligi 80, 500 kilogacha tortish kuchiga ega. Bag'da meva tarozlarimiz bor. Холодильник larga поддон tarozlari 1,5 ga 1,5, 1,25 ga 1,25 bo'ladi, akalar. Bular hammasi 2 yil garantiyasi bilan kelishilgan narxlarda, доставка si kelishilgan holda yetkazib beramiz. Akalar, kimda kim shunaqa sifatli tarozilar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda qilib yetkazib beramiz. Hammalaringga rahmat.